Ahmad ibn Hanbal degan bir zot bo'lgan. Ahmad ibn Hanbal bu to'rtta dunyo tan olgan mazhablarning birini yetakchisi. Bizning mazhabimiz Hanafilik bo'lsa, Hanbalilik mazhab bor, o'sha mazhabning yetakchisi. Bu kishi ham juda avliyo, mujtahid, olim, butun dunyo tan olgan ulamolardan bu kishi. O'z davrining eng zabardast olim. Odamlar ko'rishib duo olsam, bir ziyorat qilsam deydigan shunaqa bir shayx inson bo'lganda, o'sha odam bilan bo'lgan bir voqea bor ekan. Ahmad ibn Hanbal bir kuni deydi, boshqa bir shaharga safarga chiqibdi ish bilan. Safarga borib, o'sha shaharda ishi bitmasdan qolib ketibdi. Kechasi bo'lgan qolib ketgan u payt endi, bundan 1000 yil oldin gaplar bu. Samolyot, poyiz yo'q, mashina yo'q. Qolib ketgan, endi ish bitmagan, qolib ertaga bitkazib ketish kerak. Shu bilan haligi odam xuftonda masjid o'qib, o'sha masjidda yotib dam olib, ertaga qolgan ishni bitkazib qaytamanda deb masjidga kelib xufton o'qibdi. Xuftondan keyin masjidda qolaman deb o'tirsa, hamma bir-bir chiqib ketgandan keyin masjidni qorovullari kelib, bu yerda qolmang, bu yerda mumkin emas, chiqing, boshqaga chiqib ketingni haydashibdi. Men musofir edim, shu yerda yotsam maylimi bir kunsa ham unashmaydi desa. U ham bu ishga aralashdi, nima bo'lyapti desa, shunaqa men musofirman, qolaysam unimayapsa, yo'q, mumkin emas masjidda. Shu ko'chani etagida bir karvonsaroy bor, mehmonxona bor, o'shaga borib yoting deb yo'l ko'rsatishibdi. Masjidga endi sig'madi, qo'ymadi. Xo'p deb pastga qarab ketyapsa, masjidning yonida bir novvoy bor ekan, qarang. Ishini tugatib, narsani yig'ishtirib uyga ketmoqchi bo'lib turgan ekan, bularni shovqin eshitib turgan ekan-da. Keyin yaqinlashganda, birodar, musofir ekansiz, mehmon ekansiz. Keling, u mehmonxona uzoqda. Undan ko'ra meni uyimda qoling bugun, meni uyim shu yerda. Mehmon bo'lib yoting deb uyiga olib kirib ketibdi. Shunda qarang, endi olim odamda Ahmad ibn Hanbal. Haligi uyda egasi bilan kiryatib e'tibor beribdi. Uyda egasi novvoy astagfirulloh, astagfirulloh deb yurar ekan doim. Gapdan to'xtasa tili istifora etar ekan. Uyga kirganda bunga choynon qo'yganda ham yana shu gapdan to'xtasa istifora etar ekan. Astagfirulloh, astagfirulloh deb tili shunga o'rgangan ekan. Keyin savol beribdi: "Ey birodar, odatda istiforda gunoh qilgan odam aytadi. Gunoh ko'p odam aytadi. Siz shunaqa gunohingiz ko'pmiki, tinimsiz istig'for aytyapsiz. Yo, buni bir fazilatini bilasizmi?" desa, haligi novvoy aytgan ekan: "Ey birodar, mehmon, men buni ulamolardan eshitgan edim. Kim istig'forni ko'p aytsa, uni duosi qabul bo'ladi. U Xudodan nimani so'rasa, Alloh o'shani beradi degan narsani eshitganman, shunga amal qilaman va men haqiqatan so'ragan narsaga doim erishib kelyapman. Faqat bitta narsaga erishmadim, lekin uni ham umid qilaman. Unga ham yetaman" debdi. Nima ekan o'sha erishmaganingiz desa, qarang, haligi novvoy aytarmish: "Men ishdan oshinib borolmayapman. Falon shaharda bir alloma bor ekan. Mahallamizdan tanishlarim borib ko'rishib ziyorat qilib duosini olib kelyapti. Men o'sha odamni oldiga borib yeta olmayapman. Lekin Xudodan so'rab turibman, Alloh menga shu o'lmasdan oldin ko'rishtirgin deb so'rayapman" desa, kim ekan o'sha alloma, o'sha odam kim ekan desa, Ahmad ibn Hanbal ekan degan ekan. O'sha odamni o'zini aytib turganing, Ahmad ibn Hanbal degan odamdan ko'rish niyat qilyapman, Xudodan so'rayapman, lekin u ham bo'ladi baribir, chunki men mana bu istig'forni foydasini bilgan odamman deb. Shunda Ahmad ibn Hanbal quvonch yoshlari bilan: "Qarang, ey birodar, meni mana shu tarafga safar qildirgan, safarimda ishimni chala qoldirgan, hatto o'zini uyiga ham masjidga qo'ymadi-yu, odamlar haydadi-yu, yotmayman bu yerda deb. O'zini uyiga ham sig'dirmagan, bu sizning duoingiz ekan-da" degan ekan, qarang. Istig'forni ko'proq aytaylik. Istig'forni o'zimiz aytaylik, gunohlarga tavba qilish bilan birga. Shunchaki aytish bo'lmaydi. Dilingizdan o'tkazing: "Ey Alloh, meni gunohim ko'p, o'zing kechir degan, tavba qildim" deb o'shini aytish kerak. O'shandoq odamlar duosi qabul bo'ladi.